Sen yetim emassan. Tinchlan jigarim. Quyoshday mehribon vataning onang. Zaminday vazminu mehnatkash mushfiq. Istagan narsangni tayyorlaguvchi xalq bor, otang bor. Cho'chima jigarim, o'z o'yingdasan. Bu yerda na g'urbat, na ofat, na g'am. Bunda bor harorat, muhabbat, shafqat va mehnat nonini ko'ramiz baham. Sen yetim emassan, uxla jigarim. Bu yerda muzlagan ajdar halqumli vahshat to'plarining qaqqahasi yo'q. Bu yerda odamzod shaklida yurgan la'nati devlarning manfur yuqumli maraz namoyishi topalmas huquq. Ulug' jang kunidir. Jangki beamon, lashkar degan axir bexatar bo'lmas. Otang o'lgan bo'lsa, qayg'irma qo'zim, ko'zim usti minnating boshimga durza. Shu sog'lom havoda salomat amon xursinmay erkalab ola ber nafas. Ey ulug' naslimning yuragi joni, kifriginga ilinmas yig'idin zarra, sen yetim emassan uxla jigarim. Yetimlik nimadir bizlardan so'ra. 10-chi yillarning sargardonligi isma aralash qo'rqinch tush kabi xayol ko'zgusidan o'chmaydi sira. Men yetim o'skanman. Oh, u yetimlik, voy bechora jonim desa marziydi. Boshimni silashga bir mehribon qo'l, bir og'iz shirin so'z nomdek arzanda. Men odam edim-ku, inson farzandi. Sen yetim emassan, uxla jigarim. Ko'zimga uyquning mudroq ovchisi to'rin solmasdan birinchi gudokka 2 soat bor. Otalik hissining bebaho laziz to'lqinlari ichra g'arq bo'lib ketib, aziz boshing ustida telmurmoqdaman. Sen yetim emassan, uxla jigarim. Nega cho'chib tushding? Murg'ak tasavvur go'dak xayolinga nimalar keldi? Balki Ades dahshati, Kerch fojiasi, yovvoyi mahluqlar, qonxo'r vahshiylar, mammasi kezilgan sho'rlik onangning pajmurda gavdasi ko'zing go'ngida butun dahshatingla aks etar endi. Onang xo'rlandimi? Otang o'ldimi? Sen yetim qoldingmi? Qayg'irma, qo'zim, ko'zim usti, minnating boshimga durza. Ota-onasining tayini ham yo'q, sut ko'r qulg'ur haromi Gitler oqpadar. Farzanding qadrini qayerdan bilsin? Bir qo'ng'iz mo'ylovli baraqsoch mal'un, jigarrang bir mo'ndir istagi uchun nohotki yerimiz chappa aylanib, nohotki daryolar oqar teskari, nohotki odamlar kezar darbadar. Axir juda yaqin qonli intiqom, alhazar, alhazar ko'pirar tomirlarda qon va portlar hademay bu o'tli vulqon. Sen yetim emassan, uxla jigarim. Sen kula yotibsan, balki bu kulgu so'nggi oylar ichra birinchi chechak. Laling labingdagi g'uncha tabassum albatta tolingga muhr bo'ladi va bunda aks etar porlaq kelajak. Tong yaqin, tong yaqin, oppoq tong yaqin, bir nafas orom ol, uxla jigarim. Oq oydin, tong oldi uxlamaktasan, lablaring shivirlab izlanmoqdalar, balki bir erkalash, bir ona bo'lsa. Ulug' oilaning go'dak farzandi, bilib qo'y endi, sen tezda ulg'ayib, olam kezasan, manglayda porlagan tovliing quyosh, butun yer yuzini qilur munavvar. Haqorat yemrulur, zulm yanchulur, jahonda bo'lurmiz ozod muzaffar. Sen yetim emassan, mening jigarim.